Barchalarga assalomu alaykum. Hurmatli tinglovchi, siz meni hali tanimaysiz. Men yangi audio vloger Yuraksiz oshiq. Bu meni dastlabki audio hikoyam bo'lgani uchun, xato va kamchiliklar uchun oldindan uzr so'rayman. Barcha audio vlogerlar qaytargani singari, men ham o'sha mashhur jumlani siz qaytarmoqchiman. Hurmatli haydovchilar, agar yo'lda ketayotgan bo'lsangiz, iltimos tezlikni va magnitofon ovozini pasaytiring. Hurmatli tinglovchi, siz, sizga aytayman. Chiroqlarni o'chiring, eshiklarni qulflab oling, quloqchin, ya'ni naushniklarni taqib oling. Ana endi boshladik. Yoshim 20da, ismim Sardor. Surxondaryo viloyatining chekka qishlog'ida yashayman. Oilamiz ham unchalik boy emas, kamchiqim oilamiz. Oila budjetiga o'z hissamni qo'shadigan vaqtim allaqachon kelgan. Biron joydan ish topib, dadamni qo'ltig'idan kirishni anchadan buyon o'ylab yurardim. Kunlardan bir kun qishlog'imizdan bir akaxon ishga taklif qildi. Oyliklaring ko'tarib beraman, ishni o'rgataman dedi. Anchadan buyon shaharda ishlab yurardi. Shaharni ko'rish orzularimdan biri edi. Nima ishligini ham so'rab o'tirmay roziligimni aytdim. Ertasi kuni yo'lga chiqdim. 18 soat deganda Toshkentga kirib keldik. Sababi mashinamiz buzulaverib jonga tekkandi. Manzilga ham keldik. Qo'yliqni bir chekka joy ekan. Borishim bilan kiyimlarimni almashtirib ishga bugundan tushishimni aytdim. Kvartiramiz bilan joyimiz masofasi ham 1 kilometrni tashkil etar ekan. Va nihoyat ish joyimizga ham yetib keldik. Nima ish ekan desam, tovuq fermada ishlar ekanmiz. Kirishim bilan gavjum odamlar va tepadagi kameralar e'tiborimni tortdi. Menga salafondan kiyim va qo'lqop berishdi. Ish joyimizga borardik. Qiladigan ishimni tushuntirishdi. Bizdan oldin 3 kishi tovuqlarni ilishardi. Tovuqlar qator bo'lib osilib kelardi. Biz esa tovuqlarni so'ylayotgan vaqtida qimirlamasligi va qanotlariga shikast yetmasligi uchun maxsus chelikka o'xshash narsalarni kiydirardik. Bizdan keyingi qadamda qassob tovuqlarni so'yardi. Hamma yoq qonga bo'yalgan qip-qizil rangda. Kiyimlarim va yuzlarim ham qon sachrardi. Kun uzog'i shu ishni tik oyoqda qilardik. 1-2 kun og'ir o'tdi. Charchash juda ko'p bo'ldi. Ertasi kuni barcha joyni ko'zdan kechirib chiqdim. Hamma yoqda kamera bor. Faqat biz ishlayotgan joyda yo'q edi. Shu zaylda 4 kun ishladim. Ishga ham o'rganib qoldim. Ishchilar orasida eng yoshi o'zim bo'lganim uchun hammadan erta borib narsalarimni joylashtirardim. Barcha asbob-uskunalarni joy-joyiga qo'yardim. 5-kuni ham hammadan erta bordim. Ish joyimga borarkanman, negadir ko'nglim xijil bo'lardi. Xayol surib borardim. Ish joyimga burilayotganimda qandaydir sharpani ko'rgandek bo'ldim. Birdan yuragim orqaga tortdi. Bu yoqqa qaray ishimni ham qilib bo'ldim. Sheriklarim ham kelishdi, ishni boshladik. Shu zaylda bu kun ham o'tdi. Ertasi kun ham borardim. Bu safar ovoz chiqarmaslikdan sekin qarashga harakat qildim. Va qaradim ham. Ne ko'zi bilan qaramay, qandaydir maxluqqa ko'zim tushdi. Qonni yalab oziqlanayotgandi. Qanchalar jirkanch. Kun hali unchalik yorishmagani uchun yaxshi ko'ra olmadim. Bu maxluq nimanidir sezdimi, darrov ko'zdan g'oyib bo'ldi. Sheriklarimga aytsam ishonishmadi. Aytishlaricha, hali bunaqangi voqealar umuman bo'lmagan ekan. Ko'zimga ko'ringandir deb qo'ydim. Kun bo'yi shu haqida o'yladim. Bu qanday maxluq ekan deb. Shu bilan kun ham qorayib, ish vaqtimiz tugagan ekan. Ertasi kun ham shu haqida o'ylab borardim. Bu safar hech qanaqa narsaga ko'zim tushmadi. Ko'zimga ko'rinib yotgan ekan-da deb ishimni davom etardim. Shu vaqt orqamda qandaydir narsa chuqur nafas oldi. Peshonamdan sovuq ter chiqib ketdi. Sekin orqamga qaradim. Ko'zimdan yosh chiqib ketayozdi. Bu qanday maxluq? Tanasi ko'kimtil, qora yungli, ko'zlari oppoq, qandaydir beo'xshosh siluet edi.
tirnoq va tishlari olmosdek o'tganligi shundoq bilinib turardi. Bor ovozim bilan baqirmoqchi bo'lardim, ammo ovozim chiqmasdi. Yashash instinkti ishlab, kiyinish xonasi tomon yugurib ketdim. Jon holatida tufayli bor kuchim bilan yugurardim. Maxluq esa meni quvardi. Xonaga yetmay yiqildim. Shu bilan ko'zimni ochsam, kasalxonada yotardim. Tanamda og'riqlarni his qilardim. Yiqilishimdan bir daqiqacha avval maxluqni uzun o'tkir tirnoqlari tekkandek bo'lgandi. Jon holatida bo'lganim uchun sezmagan ekanman. Yelkamda uzun pichoq izlari bor edi. Shifokorlar aytishlaricha 5 daqiqaga kech qolishganida hayotdan ko'z yumardim. Xudo biz asragan ekan. Meni bir narsa o'ylantirardi. Kameralarni tekshirishganida hech qanaqa maxluqni yoki notarish narsani ko'rishmagan. Axir xonaga borguncha 3 ta kamera bor-ku. Nahot bironta kamera maxluqni olmagan bo'lsa. Kasalxonada yotar ekanman. Miyamda faqat bir narsa aylanardi. O'sha maxluq meni ta'qib qilmasmikan? Axir men uni ko'rdim-ku.